Assalomu alaykum aziz obunachilar. Demak 240 ga 150 zakaz prinsipimiz Andijon viloyatiga sotildi. Ramalari Shiviler. Demak taglari 1.6 yonlari 1.3. Tepa reshotkalari to'rt qator bo'lgan. Andijon Qo'rg'ontepaga sotildi. Demak risorlari gazon risor bo'lgan, ostlari turba. Demak kabel spisalar razval olinadi. Bemalol mana kirib turibdi. Bag'ot holatiga bo'lgan. Ramalari Shiviler, tag karkazlari qalin qilib to'qilgan, zakazga chiqqan. Prinsipimiz balon holatlari o'ta ideal, yangi balonlarda. Demak, old tortishlar 8lik Shiviler, 8lik profil. Nexia farkopni kaman sharoit variantda qilib berganmiz. Xo'p, aka arava ma'qulmi? Zo'r. Necha kun bo'ldi zakaz berganingizga? Bu 3 kunda bitti, bir hafta bo'ldi-da. Ha, 3 kunda bitti. Qani? Yo'q, kelolmay qoldim. Ha, YouTube'dan ko'rib kelyapsiz. YouTube'dan ko'rib, asl kuzatdim. Hammasini ko'rib, og'rishi ma'qul bo'ldi. Tavsiya berasizmi andijonliklarga? Hammaga tavsiya beraman, zo'r. Ishi mehnatiga yarasha hammaga zo'r ekan. Ha. Ko'rib, mana uchun aşağıdan keldik, 825 kilometrdan kelib. Ha, rahmat aka. Hurmat qilib kelganingiz uchun. Rahmat, o mehnatingizga rozi bo'ling. Roziman aka. Roziman. Gap so'z yo'q. Bekam ko'z. Mehnatdan kam bo'lmadi hech qayeri. Yo'q, hammaga zo'r. Zo'rmi? Bo'ldi aka. Akaning ko'ngillaridagidek qilib berdik. Taglari bilan hamma joy svarka bo'lgan, umuman svarka bo'lmagan, boshqa joy qolmagan, ichiga suv kirmaydi hech qayerga, germetiklar qilingan. Hammalar ham, ona yo'llari ham germetik qilingan, taglari ham germetik qilingan. Zakazga chiqdi. Kimga mashina prinsiplar kerak bo'lsa, 88lik 044 71 71 telefon raqamiga aloqaga chiqib xizmatdan foydalansangiz bo'ladi. Like, kommentariya qoldiringlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.